Tezkor xabar. 1-avgustdan boshlab to'y va marosimlarda taqiqlandi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. 1-avgustdan boshlab to'y va marosimlarda spirtli ichimliklar ichish va dasturxonga tortish taqiqlandi. Jarima eng kam ish haqqining 10 barobari etib tayinlandi. Bundan ko'zlangan maqsad sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, to'g'ri ovqatlanish qoidalariga amal qilishni ta'minlash va yosh avlodga munosib o'rnak bo'lish, deyiladi xabarda. Bu tezkor shoshilinch xabarga like bosing va barcha yaqinlaringizga yetkazib qo'ying.